Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari. Xabaringiz bor, O'zbekistonda transfer oynasi, ya'ni qishki transfer oynasi ochib, ko'pchilikning iltimosiga ko'ra bugun aynan transferlar haqida, so'nggi yangiliklar haqida suhbatlashamiz. Hozirga kelib, O'zbekiston Super Ligasi vakillaridan AGMK, Neftchi va Navbahor faollik namoyish etyapti. Mana shu 3 jamoa ko'proq o'yinchilarni o'z tarkibiga jalb qilyapti. Kuchsizlanayotgan jamoalardan Qizilqum, Bunyodkorni hozircha ko'rishimiz mumkin. Mana shu jamoalardan ko'proq o'yinchilar boshqa klublarga o'tib ketyapti. Joriy mavsum chempionlik uchun kurash qanday bo'ladi? Yana Paxtakor bir bosh ustun bo'ladimi yoki qolganlar raqobat qila oladimi degan savol oldinda turibdi va o'ylaymanki, joriy yil raqobat anchagina kuchayadi. Sababini aytib o'taman, Paxtakorning asosi himoya markazi jamoani tark etdi. Igor Kremets Navbahorga, Anzur Ismoilov esa AGMKga Olmaliqqa yo'l oldi. Ko'pchilik, ayniqsa vodiylik, namanganlik muxlislar Navbahorni hozirdan chempion uchun asosiy da'vogarga aylantirishyapti. Samvel Babayan jamoani qabul qilib oldi. Bosh murabbiy sifatida rasman ish boshladi, aslida norasman jamoada faoliyat yuritib kelayotgan edi. Yo'qsa murabbiylar shtabida keyinchalik ish boshladi. Xullas, hozir jamoa rolida aynan Samvel Babayan. Babayan va Navbahor bugunga qadar PFLning ruxsati bo'lgan 10 ta transferni amalga oshirib bo'ldi, ya'ni joriy mavsum PFL jamoalarga 10 tagacha o'zgarish qilishga imkoniyat bergan. Albatta, bu borada o'zgarishlar bor. Pro ligadan chiqib kelgan jamoalarga ko'proq imkoniyat beriladi. Bugun Navbahor haqida suhbatlashamiz. Ko'proq Navbahorning 10 transferi, 10 ta chiziq kuchaytirilyapti. Mana shular haqida gaplashib o'tamiz. Keyingi misollarimizda Neftchi, Nasaf va boshqa jamoalar, Sovdiyona, boshqa jamoalarga ham to'xtalamiz. Endi keling, Neftchi, Navbahor jamoasi tarkibga qo'shib olgan futbolchilarning chiziqlari bo'yicha gaplashsak. Navbahor himoya chizig'iga 3 futbolchini chaqirdi. Ularning ikkitasi bevosita Babayan uchun begona bo'lmagan yigitlar. Markazga Igor Kremetni chaqiryapti. Chap qanotga Stanislav Andreyev, o'ng qanotda Xurshid Muxtorov. Muxtorov markazda ham harakat qila oladi. Yarim himoya dahshatli ko'rinish olyapti. Navbahorda e'tibor qarating, kimlar keldi yarim himoyaga? Elguja Grigalashvili va Islom Kenjaboyev Qizilqumda. Har ikkalasining potensialini juda ham yaxshi bilasiz. Nurulla To'xtasinov Bunyodkordan Navbahorga ko'chib o'tyapti. Menimcha kattaroq oylik va'da qilindi To'xtasinovga. Markaz, ya'ni tayanch zonasida ikkita juda ham foydali bo'lgan futbolchi, biri Yovan Jokic, ikkinchisi Jamshid Boltaboyev. Boltaboyev Sog'diyonada Ulug'bek Baqoyev qo'l ostida chindan o'sishga erishdi. Umuman darajasi anchaga ko'tarilganligini ko'ryapmiz. Yovan Jokichning potensialini juda ham yaxshi bilasiz. So'nggi yillar muntazam AGMK jamoasi sharafini himoya qildi, Lokomotivda ham o'ynadi. Jokic va yurtimizda faoliyat olib borayotgan sifatli legionerlardan biri. Sanoqli bu borada aynan Jokic bo'ladi. Juda ham foydali futbolchi, tayanch zonasida tozalaydi, qora mehnatni amalga oshiradi. Va hujum chizig'iga Sidorov taklif etilyapti. Bu futbolchi ham aslida Paxtakorga va Babayanga begona emas. Aynan mana shu akademiyadan chiqib kelgan futbolchi, uning o'zbek futboliga qo'shgan hissasi o'sha qorli finaldagi goli, undan keyin so'nggi mavsumni Qo'qon 1912 jamoasida o'tkazdi va mavsumning ikkinchi qismida sermahsullikni oshirdi. Baribir Sidorov ochilib ketgani yo'q, hozircha to'liq bir hujum chizig'ini asosiy egasi bo'ladi deb o'ylamayman, balki bu borada raqobatni kuchaytirish uchun Navbahor mutasaddilari uni taklif etgandir. Xullas, e'tibor qaratdingiz, himoyada 3 futbolchi, yarim himoyada 6 futbolchi. Oldingi chiziqda Sidorov. Mana shu 10 transfer Navbahorni joriy mavsum uchun qilgan asosiy rejalari bo'lyapti. Darvozada endi e'tibor qarating, O'tkirbek Yusuf bor.
O'tkirbek Yusupov bo'lsa, qolgan chiziqlar munosib to'ldirilsa, endi Azimjon Ahmedov bilan ham shartnoma uzaytirildi. Azimjon Ahmedov himoyada, markazda ham Kremetskga yordamchi sifatida harakat qilishi mumkin yoki yarim himoyada raqobatni kuchaytirishi mumkin. Xullas, u bir necha chiziqda harakat qila oladi. Endi Navbahorning o'zi asli futbolchilari ham qolyapti. Ko'pchiligi ular ham raqobatni kuchaytirishga harakat qiladi, yordam beradi. Xullas, Navbahor to'liq 10 futbolchini olib, asosiy tarkibni kuchaytirdi. Shuningdek, qolgan futbolchilar bilan zaxira o'rindig'ida ham yaxshigina raqobatni yuzaga keltiryapti. Agar jamoa chempionlikni qo'lga kiritishni xohlasa, zaxira o'rindig'ini ham zo'r qilib qo'yish kerak. Bu borada Navbahor allaqachon birinchilardan bo'lib dastlabki qadamlarni tashladi. Juda ham zalvorli qadamlar. Endi Navbahorning chempionlik uchun imkoniyati ko'proq bu yigitlar birga o'ynab keta olishini ko'rish kerak. Barchasi qolgan jamoalardagi tarkib bilan bir bosh ustun emas. Ular bilan solishtirganimizda bir xil, lekin bir tekislik bor jamoada. Ya'ni barcha futbolchilarning darajasi yomon emas va agar bu yog'iga murabbiyning imzosi qoladi, o'ynata olsa, yaxshi jamoa shakllandi Navbahorda. O'z aslida O'zbekistonda chempion bo'lish juda ham qiyin emas. Ikkita tarkibni yaxshi shakllantirib olsa, bir necha mavsum chempionlikni saqlab qolish mumkin. Masalan, Lokomotivda ko'rdik, keyin Paxta ko'rdi, ma'lum muddat Bunyod ko'rdi. Oldinlari bo'lardi ikkita qutb. Hozir mana shu ikki qutblik yo'qolyapti va bir necha hududda chempionlik uchun da'vogar bo'lgan jamoalar yetib chiqyapti. Sog'diyona, Nasaf, Navbahor, AGM qancha kuchaygan, Paxtakor o'z kuchini saqlab qoladi. Hali hozircha jim turgan Bunyodkordan nimalardadir ko'rishimiz mumkin, chunki Bunyodkorning yaxshi akademiyasi bor, bazasi bor va tarkibga 2-3 yaxshi futbolchi, sifatli futbolchi kelib qo'shilsa, Bunyodkor ham o'ynab ketadi. Shunda yangiliklar, Navbahor jamoasiga omad tilaymiz.